Bugun respublikamiz bo'ylab hududlarni kompleks ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiy ettirish, aholi tadbirkorligini rivojlantirish orqali ularning daromadlarini ko'paytirish pirovardida kambag'allikni qisqartirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Albatta, bu orqali sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyatlarning ham oldi olinadi. Chunki muqim daromad manbayiga tadbirkorligiga ega bo'lgan ish bilan ta'minlangan shaxs tomonidan odatda jinoyat sodir etilmaydi. Mavzuni Buxoro shahrining Yoshlik mahallasi misolida davom ettiramiz. Ushbu mahalla fuqarolar yig'inida beshlik Yani mahalla raisi, profilaktika inspektori, hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi va xotin-qizlar faolining hamkorlikdagi mahallabay ishni tashkil etish natijasida mahalla hududida joriy yilda birorta ham jinoyat sodir etilmadi. Yoshlik mahalla fuqarolar yig'ini hududida 4057 nafar fuqaro mavjud bo'lib, shulardan 1301 dona oila, 1279 ta xonadon mavjud bo'lib, joriy yilning o'tgan davri mobaynida mahalla bo'ylab xonadon bay ishlarini amalga oshirib, har bir fuqarolarning murojaatlari ijobiy hal etildi. Jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish xususida bir qator profilaktik ishlar amalga oshirilishi natijasida hozirgi kunga qadar mahallamiz yashil hudud toifasiga kiradi. Bugun mahallaga taalluqli bo'lmagan ishning o'zi yo'q. Mahalla mas'ullari tomonidan birgalikda xonadon bay tizimi asosida muammolarga yechim topish, oilalarda farovonlik va barqaror muhitni ta'minlash, jinoyatchilikning oldini olish, ayollar va yoshlar bandligini ta'minlash, obodonchilik, tadbirkorlikni rivojlantirishga doir keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Natijalar salmog'i ham shunga yarasha. Bu boradagi ishlarning samarasi bo'yicha mahallalarda tadbirkor va hunarmand oilalar saf ortyapti. Buning barobarida hudud obod bo'lib, infratuzilma yaxshilanyapti. Bu chora tadbir larning natijadorligida mahalla raisining jonbozlik ko'rsatayotgani tahsinga loyiq. Buxoro shahridagi yoshlik mahalla fuqarolar yig'inida fuqarolarni muammolarini yechim topish, tadbirkorlikka yo'naltirish, ish bilan ta'minlash borasidagi ishlarda mahallamizdagi men boshchiligimizda beshlik vakillari hamkorligida ishni yo'lga qo'yganmiz. Bir o'ylab ko'raylik, jinoyat qachon sodir etiladi? Oilasida kelishmovchilik, nizo bo'lgan, moddiy manfaatdorligi kam bo'lgan, ma'naviyati sus bo'lgan fuqarolar o'rtasida sodir etiladi. Biz shuni inobatga olgan holda jinoyatchilikning oldini olishning xonadon bay va fuqaro bay tizimi asosida ishlayapmiz. Bunda mahallamizdagi jinoyatchilikda moyil bo'lgan ishsiz ijtimoiy himoyaga muhtoj fuqarolar bilan yakka tartibdagi ish olib bordik. Natijada ularning ko'pchiligi ish bilan ta'minlandi, tadbirkorligini yo'lga qo'ydi. Amalga oshirilgan ishlarimiz natijasida joriy yilning o'tgan yil davri mobaynida mahallamizda birorta ham jinoyat sodir etilmadi va yo'l qo'yilmadi. Maqsadimiz ham aslida shu. Davlatimiz rahbari yaratib bergan tizimlari asosida mahallamizdagi fuqarolarning hayotini farovon qilish, ularni bugungi kunda mamnun bo'lib yashashlari uchun barcha sharoitlarni yaratishdan iboratdir. Bugun Buxoro viloyatining barcha hududlarida mana shunday mahallabay tizim joriy etilgan. Albatta, bu ishlar natijasida hududlarda jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning sodir etilishining oldi olinmoqda. Mahallalar jinoyatdan xoli, obod va farovon maskanlarga aylanmoqda. Aholining moddiy manfaatdorligi oshib, yangi ish o'rinlari yaratilmoqda. Tadbirkorlar safi kengaymoqda. Ichki ishlar organlarining eng quyi tuzilmasi hisoblangan tayanch punktlari profilaktika inspektorlari bilan yelkama-yelka turib, o'zlariga berilgan vazifalarni sidqidildan bajarayotgan va bu orqali aholi muammolarini hal etib, jinoyat va huquqbuzarliklar kamayishiga salmoqli hissa qo'shayotgan mahalla raislarining faoliyati esa tahsinga sazovor.